Shaxsiy xavfsizlik va kompaniyaning xavfsizligi hozir dolzarb mavzu bo'lib turibdi har bir joyda. Informatsiya esa eng qimmat mahsulotlardan biriga aylanib kelmoqda. Mana shunday informatsiyalar, shaxsiy ma'lumotlar yoki biron bir sizga taalluqli bo'lgan hujjatlar chetga chiqib ketmasligi uchun Microcam kompaniyasi sizga yordam berishi mumkin. Ulardagi assortimentlarda kameralar, GPSlar, kuzatuvchi boshqa bir moslamalar, mana ko'rib turganingizdek oddiy dezodorant deb o'ylagan narsangiz aslida boshqa narsa ham bo'lib chiqishi mumkin. Undan tashqari mana barsetka, hamma barsetka ko'tarib yuradi. Nima deb o'ylaysiz? Bu kamerami yoki eshitib turuvchi bir moslamami? Balki shunchaki barsetkadir. Hayotda shunday vaziyatlar bo'ladiki, siz o'ynaysiz, balki sizni o'ynashadi. Mana shunday noxush vaziyatlarga tushmaslik uchun Microcam kompaniyasiga murojaat eting. Xizmatlar sertifikatlangan.